suhbatlashadi, tortishadi, fikrini himoya qiladi, o'zini fikri balandligini yoki to'g'riligini isbotlamoqchi bo'ladi. Kishi ro'parasida turgan kishini hurmat qilishligi kerak bo'ladi. Sibabul muslimi fusuqun va qitaluhu kufrun degan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Musulmonni so'kinishligi fosiqlik, urushligi kofirlik. Hozirda odamlar tabiati aynan shunday bo'lib ketganki, biroq bilan ozgina bahs qilib qolsa, ozgina tortishib qolsa, bir pasda haqorat qilishga o'tadi. Sen aqling yetmaydi hech narsaga. Sen o'zing narsani bilasanmi o'zi? Darrov til bilan ozor, aziyat, tana yetkazishlikka kiradi. Mana shu narsa sibob deyiladi. So'kinishlik deyiladi. So'kinishlik degani hid deb turilar, biz bilgan so'kinish emas. Sen hech narsaga aqling yetmaydi, farosati yo'q odamsan sen. Mana qilsan deyaptim, shu ham so'kinishlik bo'ladi. Modomiki siz gapirayotgan gapdan ham suhbatingiz ozor chekyaptimi? Demak, bu so'kinishlik deyiladi. Ammo iymonlik, tarbiyalik, axloqli kishi 10 soat bahs qilishi mumkin siz bilan. Lekin biron marta ziddingiz og'ritadigan so'zni gapirmaydi. Birodalar, bunaqa odobni qayerdan olamiz? Albatta Qur'ondan olamiz. Albatta Qur'ondan olamiz. Astag'idu billah. Qul la tus'aluna amma ajramna va la nus'alu amma ta'malun. Payg'ambarimizga Alloh taolo aytayapti. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, mushriklarga ayting. Sizlar bizlar qilgan gunoh to'g'risida mas'ul bo'lmassizlar. Va bizlar sizlar qilayotgan amallar to'g'risida mas'ul bo'lmasmiz. Bizi qilayotgan gunohimizga sizlar javob bermaysizlar. Subhanalloh, payg'ambar birodarlar mujrim bo'lishi mumkin emas. Ammo bu Qur'on uslubi. Kofir bo'lgan, fosiq bo'lgan payg'ambariga qarshi chiqib turgan mana shuni eng razil odamlarga ham chiroyli nutq qilinyapti birodarlar. Yer yuzidagi qaysi musulmon hozirgi kunda Musa alayhissalomdan yaxshiroq? Yer yuzidagi qaysi fosiq Fir'avndan yomonroq? Fir'avn ana robbukumul a'la degan. Dunyodagi eng yaxshi o'sha paytdagi eng yaxshi odam bo'lgan Musa alayhissalomni o'sha davrdagi eng rasvo odam Fir'avnni oldiga yuborganda Alloh taolo qulu lahu qawlan layyina, unga muloyim gapiringlar degan. Tushunarlimi? Ana robbukumul a'la degan eng yer yuzi ko'rgan katta zolimga yumshoq gapiringlar degan. Demak, so'kinib gapirishlik musulmon odamga yarashadigan sifatlardan biri. Va inna aw iyyakum la ala huda aw fi dalalin mubin. Qani yana bahsda. Shak shubhasiz yo bizlar yoki sizlar aniq hidoyat ustida yoki ochiq zalolatdadir. Kim hidoyatdaligi aniq, kim zalolatdaligi aniq, lekin Muhammad alayhisalom nima deyapti? Yo sizlar yo biz zalolatda yoki hidoyatda. Bu qanaqa uslub? Bu qanaqa odob birodar? Kofirlar bilan Muhammad alayhisalom bastiganda lutf bilan gapiryapti. Tilimizga hushyor bo'laylik. Ikkinchi tarafni bahs qilayotgan suhmaslik kerak. Chunki musulmonning so'kinishligi fosiqlik. Mana Yusuf alayhisalom qissasiga qaytamiz. Yusuf alayhisalom akalari yosh bolalik paytida quduqqa borib tashlashdi. Qatl qilishlikni qasd qilib tashlashdi. Bular jahl ustida qilib qo'yishmadi bu ishni. Rejalashtirib, maslahat bilan tashlashdi. Keyin Yusuf alayhisalom qul bo'lib sotilib ketdi. 22 yil deganda ota-onasi Misrga keldi. Yusuf alayhisalom vazir bo'lib turgan paytda. Keyin Misrga kirib, Yusufning saroyiga kelganlaridan so'ng u ota-onasini o'zining taxtiga chiqardi. Va ularni ota-onasi, og'a-inilari ular Yusufga sajda qilgan holda yiqildilar. U dedi: "Ey otajon, mana shu ilgari ko'rgan tushimning ta'biridir. Parvardigorim uni rost qildi. Tushida 11 ta yulduz, oy va quyosh sajda qilganligini ko'rgan edi. Bundan 22 yil bo'ldi. Mana shu tushini ta'birini aytayapti. Mana 11 ta akasi sajda qildi, otasi, onasi sajda qildi. Bu o'sha hurmat sajdasi, bu ibodat sajdasi emas. Dar haqiqat u zot menga buyuk in'om qildi. Meni zindondan chiqardi. Shayton men bilan og'a inalarim orasini buzib ig'vo qilganidan keyin mana sizlarni cho'l sahrodan keltirdi.
Albatta Parvardigorim o'zi xohlagan narsani sezdirmay amalga oshirguvchi zotdir. Albatta uning o'zigina bilim va hikmat sohibidir. Hozir Yusuf alayhissalom akalarini xohlaganda qim ma'lumot qilishlikka haqqi bor. 100% haq. So'kishligi ham mumkin, ma'lumot qilishi ham mumkin. Akalari bo'ynini egib turibdi. Tan olib turibdi. Lekin qanaqa axloq bu? Bir og'iz akalarini ma'lumot qilmadi. Aksincha, akalari qilgan xatoni kimga to'ngadi? Shaytonga to'ngadi. Siz shunaqa bir ayb ish qilib qo'ygan paytingizda birodaringiz kechirib, ayb sizdan emas og'ayni. Mana-mana sharoitlardan kelib chiqib turib shu narsani gapirdingiz desa, bilasizmi qanaqa yaxshi ko'rasiz og'ayningizni? O'zi aniq sizda ayb. Biz unaqa bo'lmaganda birodarlar, bo'lmagan, u bo'lmaydi. Chunki hali 3 kun 4 kun mush tishlab turgan zaharimiz otib olishimiz kerak, uni yayraymiz. Birodarlar, gapirib, so'kib, malomat qilib, yerga urib mazza qilishlik 1 kilo bo'lsa, huzuri. Innamasdan Alloh shuni kechirib, birodar sizdan hech narsa o'tgani yo'q, deb qo'yishlik 10 kilo. Ana xulq, ana axloq. Muhammad sallallohu alayhi vasallam totib ko'rgan bu. Va siz bilan bizga ta'lim bergan. Abu Sufyonni kechirdimi? Ikrimani kechirdimi? Safvon ibn Umayyani kechirdimi? Suhayl ibn Amrni kechirdimi? Hammasini kechirdi. Va ular payg'ambarimizni otasidan ham bolasidan ham ko'proq yaxshi ko'rishiga sabab bo'ldi mana shu avf qilishligi. Odam ota-onasiga la'nat olib bermasligi uchun yomon ishlardan o'zini ehtiyot qilishligi kerak. Farzandlar otalarini, onalarini boshqalar so'kmasligi uchun yomon ishlarni qilmasligi kerak. Alam qiladi-da. 9 oy ko'tarib yurib, qiynalib, o'lim bilan olishib tug'ib, 2 yil emizib, katta qilgan onani darro so'kishadi. Sen o'g'il bola, qiz bola nojo'y ish qilayotgan paytingda seni so'kmayapti, onangni so'kyapti. Shuning uchun agar o'g'il bola bo'lsang, onangga so'kish olib berganingdan ko'ra Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar, Imom Buxoriy keltirgan hadisda Inna min akbaril kaba'iri an yal'ana rajulu validayhi. Kishi o'zining ota-onasini la'natlashi eng katta gunohlardan dedi Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Ya Rasululloh, kishi o'zini ota-onasini qanday qilib la'natlaydi? Yasubbu rajulu aba rajuli fayasubbu abahu va yasubbu ummahu. Bir kishi dedi Payg'ambarimiz, boshqa bir kishining otasini so'kadi. Bas bu ham buning otasini yoki onasini so'kadi. Shu o'zini ota-onasini la'natlashligi bo'ladi. Va mana shu eng katta gunohlardan deyapti. Birovni onasini so'kmang, birovni otasini so'kmang. Aks holda siz ham xuddi shunday qilib so'kadida, o'zingizni otangizni, o'zingizni onangizni la'natlagan bo'lasiz. Katta gunohlardan bittasini qilgan bo'lasiz. Demak, odamlarga yomonlik qilib, o'zini ota-onasiga la'nat qarg'ish olib beradi. Dengizga 10 mashina najosat olib borib tashlasangiz, dengizda bir qismigina najosat bo'ladi. Hammasi emas. To'g'rimi? Yana bir oy, 2 oy o'tgandan keyin hali najosat suv tagiga cho'kadi-da, suv o'zini tozalab oladi. Ammo insonning og'zidan shunday so'z chiqadiki, agar dengizga bittasi aralashtirilsa shunaqa so'zdan, dengizda hamma suvni buzib yuboradi. An Oisha roziyallohu anha qolat, qultu lin-nabiy sallallohu alayhi va sallam, hasbuka min safiyata kaza va kaza va ghayra musaddadin ta'ni qasirata. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga Oisha onamiz Safiyani undayligi, bundayligi o'zi kifoya qiladi dedi. Ya'ni pakanaligini aytdi. Pakana dedi. Payg'ambarimiz aytdilar: Laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri la mazajatuhu. Siz bitta kalimani aytdingizki, agar u dengiz suviga aralashtirib yuborilsa, ta'mi yoki hidi o'zgarib ketardi. Bitta g'ibat aralashtirsa, dengiz suvi o'zgarib ketar ekan. Yana bu pakana degan so'z tuhmat emasdi. Haqiqatan pakana edi. Ammo shu gapni eshitsa, boyagi Sofiya xafa bo'lar edi. G'ibat nima edi? Bir odam haqida gapirasiz, shu so'zingizni odam eshitsa xafa bo'ladi. Garchi haqiqat bo'lsa ham. Ona oq, mo qora, mo uzun, mo semiz. Shu gapni eshitsa xafa bo'ladimi? Demak, shu g'ibat.
10 mashina axlatdan og'ir olyapti birodarlar. Og'zimizdan chiqayotgan so'zga juda. Agarchi bolalarimizga g'ibatni nimaligini tushuntirib qo'yib turib, sanab turdi endi. Kechki payt aytasan necha marta g'ibat qilganimni deb. Bir o'tirishda o'zi bir 10 ta bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam zamonlarda bir badboy hit keldi deb rivoyat qilinadi kitoblarda. Sas hit keldi. O falan joyda munofiqlar yoki yahudlar bizni g'ibat qilishdi dedi. Shuni hidi ketdi. Endi bizning zamonimizda nimaga g'ibat tiydi? Biz bilmaymiz desa, biz g'ibatsiz havoda olganmizmi o'zi bir amatta majlislarimizda degan savolni berishimiz.